Qashqadaryodan, Andijondan, Farg'onadan, Samarqanddan va Angrendan, Olmaliqdan va mana shu Toshkent shahrida yana Toshkent shahridagi Barkamol avlod bolalar markazida 6 ta toshkada xuddi shunaqa hamkorlikda faoliyat yuritishni boshladi 2019 yil misolida. Agar robototexnika bo'yicha o'zi o'rganib dars berishni xohlasa yoki o'quv markazida shu bo'yicha to'garak ochishni xohlaydigan tadbirkor bo'ladigan bo'lsa, bizga kadr berishadi, biz tayyorlab beramiz. Hozirgi kunga kelib 3 xil o'quv dasturimiz bor. Maktab yoshidagi o'quvchilar uchun, talabalar uchun va o'qituvchi tayyorlash kursi. Odamlar endi robototexnika nimaligini tushunyapti. Biz boshlagan paytlarimizda robototexnika nima desa, bu qanaqadir radiomi, radioni sozlashni o'rgatasizlarmi deyardi. Biz kengayishimiz oson bo'lib, yuritishda qiynalib qolgan joylarimiz. Oddiy tilda aytadigan bo'lsak, biz hozir o'qituvchi kursimiz modeli 2 oyda o'qituvchi mutaxassis tayyorlaymiz. Bazaviy uruvindagi robototexnika bo'yicha o'qituvchi mutaxassisi bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Mana bugun Transformers o'quv markazi rahbarlaridan biri Shohruh akani oldilariga kelib oldik. Hozir tanish olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shohruh aka, bormang, charchamayapsizlarmi ishlar bilan? Rahmat, Xudoga shukr. Sizmisizlar? Yaxshi. Xo'sh, siz haqingizda ma'lumot bo'lish uchun yoshlarimizga o'zingizni ismingiz, sharifingiz, qaysi faoliyat bilan shug'ullanasiz va qanchadan beri shug'ullanasiz, shu haqida bir ma'lumot bersangiz. Ismim Shohruh Yusupov, Transformers Education o'quv markazi, o'quv markazlar tarmog'ini rahbarlaridan biriman, asoschilaridan biriman. Ushbu soha bilan shug'ullanayotganimga o'zi boshida tadbirkorlik sifatida emas, oddiy xodim sifatida faoliyatni boshlaganmiz va mana shu xodim sifatida faoliyatni boshlaganimizga 3 yil bo'ldi. Va hozirgi kunda o'quv markazi rahbariman. Demak, tadbirkorlik sohasiga to'liq kirib kelganimga 1 yil bo'ldi desak bo'ladi. Juda yaxshi. Demak, ishchilikdan rahbarlikkacha ko'tarilgan, yo'lni bosib o'tgan tajribali bir yoshlardan deb aytsak bo'ladi sizga. Shunaqaroq. Yaxshi. Filiallar mana boshida qaysidir joyda edinglar, keyin qaysidir joyda. Umuman olganda hozir nechta filial qo'shilgan yoki ochilgan yoki nechta misol uchun xodimlar yoki o'quvchilar sizlarda bir faoliyat yuritgan misol uchun kengligini tasavvur qilish uchun qanday kenglikda bo'lgan? Demak, birinchi boshlagan faoliyatni boshlagan paytimizda biz umuman o'quv markazimiz hech qanaqa nol holatda universitetda faoliyatimiz robototexnika, ya'ni yoshlarga robototexnika bo'yicha ilm berish, avvalambor boshda o'zimiz o'rganib olib, keyin shu bo'yicha o'zbek tilidagi eng asosiy muammolardan biri o'zbek tilidagi o'quv kursi yo'q robototexnika bo'yicha. Biz boshlaganimizda shunaqa edi va biz o'zimiz chet el adabiyotlaridan, o'sha u yoq bu yoq ustozlardan o'rgandikda o'zbek tilidagi o'quv dasturini tuzib chiqdik va boshida talabalarga, universitetda o'zimizga o'xshagan qiziquvchi talabalarga o'rgatishni boshladik. Pullik to'garaklar sifatida. Keyin-keyin bunga talab oshaverdi. Biz hajmimiz oshgan sari universitetdan chiqib, o'zimiz o'quv markazi ochishga qaror qildik. Va o'quv markazi ochganimizdan keyin e'tibor berdikki, faqat talabalar emas, undan ko'ra ko'proq yana maktab o'quvchilari ham qiziqishini sezdik. Va shu bilan keyin maktab o'quvchilariga moslashtirilgan o'quv dasturi alohida, talabalar uchun alohida o'quv dasturi qildik va o'quv markazi ilk o'quv markazimizni 2018 yil oxirida ochganmiz va undan keyin ko'pchilik mana shu oxirgi 2018 yildan beri deyishimiz mumkin shu soha o'qituvchi kadrlarga bo'lgan, shu soha bo'yicha to'garaklar ochishni, o'quv kurslar ochishni xohlaydigan o'quv markazlar, umuman qiziquvchilar soni oshib boraverdi. Bizdan ko'pchilik so'rashardi, o'qituvchi kadr so'rashardi. Keyin yoki bo'lmasam bizga ham, biz tarafda ham hamkorlikda o'quv kurs tashkil qilishni hamkorlik taklif berishardi viloyatlardan, Toshkent shahridan ko'proq. Keyin biz o'quv markazini kengaytirishni binoni o'zimiz to'lig'icha ochmasdan modelni shunaqa qildik, biznes modelini o'sha tayyor yurib turgan o'quv markaziga, misol uchun abituriyent o'quv markazi yoki til o'quv markazlari bilan hamkorlikda o'sha binoda biz robototexnika bo'yicha o'quv kursini tashkil qilamiz va shunda biz bino uchun xarajatlar, moddiy texnik bazaga xarajat qilmaymiz, hamkorlikda ishlanadi va oddiyroq tilda aytganda franshiza yo'li bilan kengayishga qaror qildik va
o'tgan yil 2019-yil davomida Qashqadaryodan, Andijondan, Farg'onadan, Samarqanddan va Angrendan, Olmaliqdan va mana shu Toshkent shahrida yana Toshkent shahridagi Barkamol avlod bolalar markazida 6 ta toshkada xuddi shunaqa hamkorlikda faoliyat yuritishni boshladi 2019-yil misolida. Va bizning biznes modelimiz shunaqa bo'ldiki, o'zimiz kadr yetishtiramiz. O'sha o'quv markazidan bizga kadr yuborishadi, biz tayyorlab beramiz va o'sha hududga borib dars o'tishni boshlaydi. Chunki bitta narsa borki, biz bizda ko'pchilik obunachilarimiz, bizni kuzatuvchilarimiz, ijtimoiy tarmoqda kuzatadigan yoshlar robotlar yasashga, turli foydali qurilmalar, programmalar yasashga juda ham qiziqishadi, lekin biz o'sha hududlardan o'quv kurs ochishga moddiy jihatdan, masalan, respublikaning har bir hududidan, har bir tumandan so'rayotgan bo'lsa, ocha olmaymiz. Shunday yo'l o'ylab chiqdikki va mana shu yil 2020-yilda, mana karantin paytida o'quv dasturi ishlab chiqdik. Qiziquvchi ixtiyoriy biror bir tadbirkor bo'lishi mumkin, biror bir o'quv markazi rahbari va hokazo maktabda robototexnika bo'yicha informatika, matematika o'qituvchilari bo'lishi mumkin. Agar robototexnika bo'yicha o'zi o'rganib dars berishni xohlasa yoki o'quv markazida shu bo'yicha to'garak ochishni xohlaydigan tadbirkor bo'ladigan bo'lsa, bizga kadr berishadi, biz tayyorlab beramiz. Tayyorlab berganimiz qiymatiga biz nima deydi, bizni biznes monetizatsiyamiz mana shu yerdan bo'ladi va ular bilan doimiy hamkorlikda ishlashni kengaytirdik va hozirgi kunga kelib 3 xil o'quv dasturimiz bor: maktab yoshidagi o'quvchilar uchun, talabalar uchun va o'qituvchi tayyorlash kursi. Robototexnika bo'yicha o'qituvchi mutaxassislar tayyorlash o'zbek tilidagi va mana shu hozir eng talab yuqori bo'layotganlar yo'nalishlardan biri mana shu o'qituvchi tayyorlash kursi hisoblanyapti. Sababi aytayotganimdek, o'quv robototexnika to'garagini ochishni istagini bildiradigan juda ham ko'p, sababi bozor kengayapti, borgan sari talab oshyapti. Chunki odamlar endi robototexnika nimaligini tushunyapti. Biz boshlagan paytlarimizda robototexnika nima desa, bu qanaqadir radiomi, radioni sozlashni o'rgatasizlarmi deyardi. Hozir esa uje tushunyapti, shuning uchun talab bozor kengayapti va biz asosiy maqsadimiz hozirgi kundagi eng katta monetizatsiyamiz aynan mana shu o'qituvchi kadrlar tayyorlashdi va biz ular bilan doimiy aloqada bo'lib ishlaymiz. Mana tushunishim bo'yicha hozir 5 yoki 6 viloyat bilan franshiza shaklida ishlamoqda va yana undan tashqari Toshkent shahrining o'zida 6 ta joyda biz o'qituvchilarimiz borib hamkorlikda, ya'ni bino bilan bizni ta'minlashadi, biz kadr bilan, o'quv dasturi bilan butun tizimni yuritish. Ular faqat bizga bino berishadi, moddiy texnik baza bilan ta'minlashadi, qolgan ishlarni biz kadrimizdan tortib qolgan yuritishgacha boshqaruv hammasini o'zimiz yuritamiz. Bu degani, bir hozir taxminan 12-13 kerak bo'lsa mana sekin-sekin kuchayib 14-20 gacha hali yetadigan bo'lsa filiallar soni. Mana shu filiallar, odatda bitta filialni boshqarish o'rtacha oson, ikkinchisi sal qiyinroq, uchinchisi yana qiyin, to'rtinchisi qiyin, beshinchisi uddalab bo'lmas qiyin, oltinchisi borgan sari qiyinlashib ketadi. Mana sizda hozir 10 dan oshib ketyapti. Mana shu filiallar soni oshish natijasida odatda sizni biznes tajribangizdan kelib chiqib, biznesda qanday muammolar yuzaga keladi, u nima sababdan bo'lishi mumkin va o'zi shu narsa bo'lmasligi uchun yoki yo'lga qo'yish uchun qanday yechimlar taklif qilinadi odatda? Tushunarli, juda ham o'rinli savol, ayniqsa bizga o'xshab tadbirkorlikni endi boshlayotganlar aynan shu muammolarga duch kelib, uni yechimi qayerdaligini topishda ham juda ko'p vaqt sarflab, qanaqadir to'siq, biznes kengayishdagi to'siq, misol uchun shunaqa muammolar bo'lganki, biz kengayishimiz oson bo'lib, yuritishda qiynalib qolgan joylarimiz bo'lgan. Aynan o'sha muammolarni biz o'sha surishtirib, izlanishimiz, ustozlardan so'rashimiz, o'zimiz tajribamizdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, asosiy muammo xodimlarni to'g'ri boshqarish yoki bo'lmasam, bu soha yangi soha bo'lganligi uchun odamlar unaqa yaxshi birdaniga, mana ingliz tili deydigan bo'lsak, ingliz tili o'quv markazlarida borib turib ota-ona sizlar nimadan o'rgatasiz deb so'ramaydida. Bizning o'quv markazimizga kelib, robototexnikani o'zi nima degan savol bilan boshlashadi. Ya'ni
eng qiyin narsa ota-onani tushunchasini o'zgartirish. Chunki bola ixtiro qilishga, turli xil narsani yasab, o'yinlar, o'yinchoqlardan ixtiro qilishga yoshligidan qiziqadi. Chunki o'yinchoqni davomi deyish mumkin, odatda aytadigan bo'lsak. Ota-ona esa buni kelajagini ko'rmaydi. Mana shu joyini tushuntirishdagi xodimlar masalasi. Ya'ni bizda PR xodim, PR bo'yicha mutaxassislarda eng ko'p qiyinchiligimiz hozir ham aynan shu muammo. Keyingi masala marketingda sotuvchilar, misol uchun ayniqsa hozir o'qituvchi kursini sotayotganligimizda, oddiy tilda aytadigan bo'lsak, biz hozir o'qituvchi kursimiz modeli 2 oyda o'qituvchi mutaxassis tayyorlaymiz, bazaviy uruvindagi robototexnika bo'yicha o'qituvchi mutaxassisi bo'ladi. Bu degani 2 oyda biz bitta kasb o'rgatyapmiz. Lekin universitetlarda 4 yillab o'qib, misol uchun o'rtacha hisobda oddiy O'zbekiston universitetlari 40 millionlar kontraktura degan bo'lsa, biz 2 oyda o'rgatyapmiz mana shu narsani. Mana shu narsani yetkazib tushuntirib berishdagi qiyinchiliklar marketingda, sotuvchini o'sha mahoratida va keyin boshqaruvda ko'p qiyinchiliklarga uchraymiz. Demak, qiyinchiliklar borib boshqaruvda oxir oqibat kadrlarga borib taqaladi, to'g'rimi? Shunday, shunaqa. O'zingizni mana biznesingizdan kelib chiqib, nima uchun kadrlarda muammo bo'ladi? Ya'ni, birinchi sabab bo'lishi mumkinmi? Aslida kadrlar ko'p, lekin siz ularni topa olmayapsiz. Ikkinchi sabab kadrlar bor, lekin juda qimmat. Uchinchisi, balki kadrlarni o'zi kamdir. To'rtinchisi, kadrlar ko'pu, balki mahorati yaxshi emasdir. Aslida qaysi sabab orqali shu kadrlarda muammo bo'ladi biznesda? Endi meni o'zim bilishim bo'yicha hozir sanagan 4 ta variantingizda ham hech qaysi aynan shu sabab emas deya olmayman. Balkim 4talasi ham faktordir. Misol uchun men topa olmayotgandirman, yaxshi kadr bordir. Lekin men o'ylashimcha shaxsiy fikrim shu aynan talabga javob beradigan, ya'ni misol uchun bozorda men o'ylashim bo'yicha mana oddiygina sotuvchi administratorlar 1 million 2 million oylik oladigan administratorlarni qancha bo'lsa topish mumkin deb o'ylayman. Lekin mana aytganimdek yuqori qiymat bera oladigan administratorlar, ya'ni o'zi ham yuqori maosh oladi va yuqori qiymat bera oladigan administratorlarni yoki call centerda ishlaydigan xodimlarni topishda qiyinchilik bor deb o'ylayman. Misol uchun asosiy sabab shu deb o'ylayman. Qolgan faktorlarni ham nima deydi, e'tiroz eta olmayman. Aha. Agar mana hozir bu video rolikni yasashimizdan maqsad bizda o'qiyotgan yoki o'qimoqchi bo'lgan yoshlarimiz, agar biz o'zimiz marketing, management, moliya, sotuv bo'limlarini bilimlarini o'rgansak, taktik strategiyalar rejalarini tuza olsak, jamoani qura olsak, ularni o'qita olsak, biznes jarayonlarini tuzib chiqsak va biror bir ishxonaga borib yangi loyihani boshlab shu yerda ishxona resursidan foydalanib joyidanmi, pulidanmi, boshqa tajribasidanmi ishxonani 100 so'm obrotini 160 so'm qilib bersak, pul oqimini 10 so'm foydasini xo'jayinlarni 16 so'm qilib bersak, shu yangi paydo bo'lgan 6 so'mdan eskisiga tegmaymiz. Yangi paydo bo'lgan 6 so'mdan 2 so'mini shu men mana shu ishni ustida turganim uchun, 6 oylab mehnat qilganim uchun, rejasini tuzdim, komanda qurdim, jarayon qurdim, ishni boshidan oxirigacha turdim, bonus sifatida mana 6 so'mdan 2 so'mini o'zi biznes egalari berishga rozi bo'ladimi yoki bo'lmaydimi degan tushunchani berishimiz uchun shu narsani so'rab kelsa va sizga rostdan ham shu narsani qilib bersa, qilib bera olmasa hech narsa olmaydi. Qilib bersa bor, yangi paydo bo'lgan pulda foiz oladi, qanchadir ulush. Ya'ni men O'zbekistonda yaxshi oylik emas, yaxshi bonusga ishlash kerakligini tushuntirmoqchiman, chunki dunyo shunaqa ishlaydi demoqchiman. Bu gaplar haqiqatga qanchalik yaqin? Masalan, sizga shunaqa deb kelsa va qilib bersa, shunga rozi bo'larmidingiz? Yo'q, undan ko'ra shu 3 million oyligini berib ishlatgan yaxshimi? Bu taklif mantiqan o'ylab qarasa ham to'g'ri deb o'ylayman. Boshqalar qanaqa fikrda bilmadim. Agar rostdan ham kelib birorta filialimni maosh emas, o'sha bonus bilan ishlaydigan bo'ladigan bo'lsa, men uchun juda ham qulay bo'lardi aynan hozirgi holatimga, chunki men xohlardim ko'proq tuchkalarni sonini oshirishni. Ya'ni juda ko'p joydan biz asosiy maqsadimiz ham nima? Ko'p joyga kengayib, respublikamizning har bir hududida shu sohaga qiziquvchilar ilm ola olsin. Albatta tijoriy yo'l bilan.
ilm olsin, shu sohani o'rganib, yurtimizda texnologiya rivojlansin. Buni ochiq aytishimiz mumkin, yurtimizda texnologiya sohasida, robototexnika sohasida ancha orqadamiz. Biz shu sohani boshlashimizda hali o'zimiz bilim olmagan paytimizda ham maqsadimiz shu bo'lganki, keyin hamma shu respublikaning hamma joyida shu soha bo'yicha ta'lim berishni, shu texnologiyani rivojlantirishni niyat qilganmiz. Bu degani bizda to'chkalar soni ko'p bo'lish kerak degani, ya'ni filiallar soni, umuman filial yoki hamkor sifatida. Agar bizda aynan siz aytgan kadrlar shunaqa taklif bilan keladigan kadrlar bo'ladigan bo'lsa, biz qandaydir ma'noda yelkamizda yukimiz qutulardikda, nima deydi? Hamkor sifatida ishlashdagi gapdi bu. Kelardi, keyin hamkor mana shu filial sizga hozir gaplashib, qonuniy jihatdan hamma tarafdan hal qilib beramiz va siz o'shani yuritasiz. O'sha foydadan o'sha qanaqadir bonus, qanaqadir foiz ulush olasiz deydigan tarzda ishlay oladigan ani dostoyniy deydi, arziydigan kadr bo'lsa biz juda ham xursand bo'lardik. Agar sizda shunaqa kadrlar bo'lsa, biz Axroxo'jaga juda ham xudo xohlasa biz ham ketdi buni eshitib. Shunaqalari bor ekanmi debmi? Shunaqalari bor. O'zi xabaringiz bor, mana anchadan beri tanishmiz, men o'zim yaqin 4-5 yildan beri shu sohada ishlayman, aynan shu uslubda ishlayman va bunga bunaqa uslubda ishlashga talab kuchli. Masalan, hozir men vazirliklar bilan ishlayotgan bo'lsam, tizimlashtirish bir o'ylab qoldimda, nimaga aynan kam sonli shunaqa mutaxassislar bor va ularni bir yillab o'chirib kutishyapti. Mana men hozir aytaman sizga, hozir Xalq ta'lim vazirligi bilan ishlayapman. Xabarim bor. Va dashkolniy obrazovaniye, ya'ni maktabgacha ta'lim vazirligi ham o'chiritga navbatga yozilgan. Qachon ishni boshlaymiz deganda, iyungacha navbat kutinglar degan javob bo'lgan ularga. Va yana undan keyin bitta korxona yozilgan, keyingi yanvarni kutgan. Qarang, kimdir 6 oy kutyapti birga ishlashimni, kimdir 1 yil kutyapti, kimdir 14 oy, 2 yillab kutadiganlar bor. Nega endi shular sanoqli bo'lish kerak? Bular ko'p bo'lsa bo'lmaydimi degan narsani o'zi bo'ladi-ku. Oldin o'zingizni qorningiz to'ysin, keyin oilangizni qorni to'ysin, keyin ana ustozlaringiz, keyin ana xalq qorni to'ydirishni boshlang degan gap bor-ku. Shunday. O'ylashimcha shu etapma-etap, bosqichma-bosqich kelyapmiz va shu narsalarni boshqa yoshlar bilan ham bo'lishish uchun bir yaxshi ish boshlayapmiz. Ya'ni bizda 6 oy haftasiga 3 marta 2 soatdan tayyorlanadigan bo'lishadi. 3 oy nazariya o'qishadi, marketing, management, moliya, sotuv tizimlari bo'yicha. Va ular keyingi 3 oyda qaysi yo'nalishdan ketishmoqchi bo'lsa, kimdir oziq-ovqatdan ketmoqchi, kimdir mebeldan, kimdir o'quv, kimdir sog'liqni saqlash, kim qaysi sohadan ketmoqchi bo'lsa, men shu ishxonaga borib, mana videoroliklar qo'yamiz, gaplashamiz. Shu yerda amaliyot o'tasam bo'ladimi deb so'rasa, biz ha, mana bu joy bilan kelishuv qilganmiz. Amaliyot o'tsangiz bo'ladi. Faqat har bir narsa o'zingizga bog'liq. Ya'ni ular ham, biz ham hech qanday majburiyatni bo'ynimizga olmaymiz. Ya'ni ular ishga olishi, biz ishga joylab qo'yish majburiyati yo'q. Agar qo'lingizdan nima kela olsa, biz o'rgatgan instrumentlar bilan to'g'ri, ularda hal tajriba bo'lmasligi mumkin, lekin bilimni orttirgan. Agar yosh bo'lsa, o'rganuvchi ham bo'lsa, tajriba orttira oladigan bo'lsa, borib o'sha yerda bir karyerani qurish mumkin degan fikrni ularda uyg'otib, keyin oylik bay emas, bonus bay ishlagan yaxshi degan tushunchani uyg'otib, 6 oydan keyin yoki 3 oydan keyin tayyorlab bir jo'natmoqchimiz. Mana hozir siz aytganingizdek bor bo'lsa, zamimiz ishlashga dasturku. Xudo xohlasa bizda birinchi qaldirg'ochlar iyun oyidan boshlab chiqishni boshlaydi va sekin-asta bir kim qaysi yo'nalishdan ketmoqchi bo'lsa, yo'naltirishni boshlaymiz. Demak, so'rab qo'ymoqchi bo'tgan joyim kimdir? Ha, men o'zimni karyeramni robototexnika tizimida ko'ryapman. Mana shu joyda o'zimni hissamni qo'shib bir filiallarga yordam berib yurmoqchiman desa, sizlarga amaliyotga jo'natsak bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Faqat bitta sharti qanaqa bo'ladiki, o'sha kishi nima desa bo'ladi. O'zi aslida shu kelib karyerani yoki amaliyotni shu yerda o'tash uchun kelishdan maqsad rostdan qiziqqanligi uchun, shu sohada o'zini ko'ra olayotganligi uchun bo'ldi degan, qandaydir ma'noda shu sohaga qiziqishi bor deyman, shuni xohladi. Va yana bitta sharti, biz bilan hamkorlikda ishlash uchun, biz umuman biz bilan ishlash uchun qadriyat jihatdan, ya'ni biz maqsadlarimizga mos keladigan kadr bo'lsa, avvalambor soft skills tekshiriladi va keyin hard skills tekshiriladi deydi-ku. Shunaqa qilib biz hozir ko'proq xodimlarni soft skills, ya'ni qadriyat jihatdan, uni maqsadlari jihatdan to'g'ri kelsa, bilim darajasi yuqori bo'lmasa ham
eplab tayyorlab olamiz degan ma'noda olishga majburmiz hozir. Chunki joylarga yuborishimiz kerak. Misol uchun o'qituvchi kadrlarimizda ba'zi shunaqa muammo, aytayotganimda sotuvchilarda o'zimiz tayyorlab olamiz, ozroq qo'limizdan kelgancha shu kungacha tajribamizdan o'tgancha optimiz bor, tajribamiz bor, o'shani o'rgatamiz deymiz. Lekin biz bu biz uchun qiyin. Aynan shu narsani u yoqdan siz tarafdan o'rganib keladigan bo'lsa va qadriyat to'g'ri kelsa, demak, bemalol ishlashimiz mumkin va bu sohani biznesi mana kelajakda rivojlanayotgan istiqbolli soha. Men nima demoqchiman? Bemalol shu sohaga qiziqishi bor odam haligi shu sohadan keyin tadbirkorlik qilib daromad topishigadan shubha qilishi o'rinsiz. Chunki aytayotganim qiziqsa va qadriyat to'g'ri kelsa biz bemalol ishlab keta olamiz deb o'ylayman. Juda yaxshi. Mana shu kelishuvimiz bir ramziy ko'rinishi sifatida hozir kullada urf bo'lgan ko'rishish, musht urf ko'rishish, shunaqa bitta ko'rish qo'ysak-a, ana xudo xohlasa biz mana Transformers Education bilan qandaydir ramziy ma'noda kelishuv qilib oldik Shohruh aka bilan. Eslatib o'tamiz. Biz hech nimani bo'ynimizga olmaymiz, majburiyatni. Ular hech qanday majburiyatni bo'yniga olishmaydi. Hammasi sizga bog'liq. Nima qila olishingiz, nimani xohlashingiz, nimani natija ko'rsata olishingiz, shunga qarab kelasiz, suhbatdan o'tasiz, vazifalarni bajarasiz. Qachon to'g'ri keldingiz deysa, ana keyin birgalikda faoliyatni olib borishingiz mumkin. To'g'rimi Shohruh aka? Xuddi shunday. Juda yaxshi. Shohruh aka, vaqtingiz uchun rahmat aytamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Agar shunaqa yengillik, shunaqa bir nima desa bo'ladi, taklif rostdan ham mana shu ijrosi bo'ladigan bo'lsa, juda ham xursand bo'lamiz va o'sha shu kursda ustozimiz Arg'o'ja akani mana shu biznes maktablarida o'qishni xohlayotgan yoki shubhalanib turgan deymizmi, ikkilanib turgan o'sha o'quvchilar bo'ladigan bo'lsa, biz bemalol ayta olamiz, ushbu kurs haqiqatdan da Arg'o'ja akaga o'xshagan mutaxassislarga bozor chanqoq va rostdan ham siz ichingizda birinchi xohlang shu narsani, men shunaqa mutaxassis bo'lmoqchiman deb, ya'ni biznes tizimlashtirish, biron bir aytayotganimizdek, kompaniyani foydasiga sherik bo'la oladigan xodim bo'lish juda ham hozirgi kunda talab yuqori deb o'ylayman va aynan bizga ham talab yuqori. Shuning uchun o'qishda umuman o'ylanmasdan, ikkilanmasdan ustozimiz bilimlarini olsa, menimcha kam bo'lmaydi hech kim. Salomat bo'ling. Hamkorlikda ishlashga taklif qilaman sizni. Baraka top bo'ling. Sog' bo'ling. Ko'rishamiz xudo xolisa. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar.